Hammaga bugun sizlar bilan Ali va Shirina bo'lyapti. Mana bu qaranglar, xolamni uyida shunaqa ko'p daraxtlar bor. Gullab ketibdi ya. Hozir men sizlarga nima qilaman? Mana ketyapmiz. Voy. Mana buni qaranglar, chiroyliligini. Qaranglar. Voy, arilar bor ekan. Bu yer xolamni uyi, shuning uchun biz o'zimiz boshqa yoqda turamiz. Men aylantirib sizlarga ko'rsataman. Voy. Men kanalimga albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hali sizlar bilan ko'p sayohatimiz bor. Sayohat qilish bu o'zgacha bo'ladi. Axir youtuberlar bekorga youtuber deb atalmaydi-ku. Sayohat qilishlari uchun youtuber deb atalgan. Mana buni qaranglar, endi bundan chiqib akkacha borish kerak. Voy. Endi bundan chiqamizmi? Yo'q, chiqa olmas ekanmiz. Orqaga qaytamiz-da. Osonroq yo'l bilan chiqamiz. Bundoq turib, bundoq chiqib, bunga boramiz. Bundoq qilaylik-da. Voy, toshlarni qaranglar. Shuncha tosh. Xo'p, endi. Xo'p, bundoq qilib, mana qaranglar, barglari ham to'kilyapti. Ko'ryapsizlarmi? Qanchalik zo'r, men hozir matdan tushdim. Voy, voy. Mana bu zo'r. Mayli, xayr.